Taksimi? Onang eri. Adam-ku. O'tir mashina. Keraydagi. Bizani Olotdagi eng qimmat restoranga olib boring. Ha. Bo'ldi. Olib boramizda. Qizim, sizga bir gurring bor. Bitta kuchuk ha, qizlar bilan yurganda uni dadasi taksi urar ekan, uyda mol qarar ekan, yerlar og'dar ekan. Ha, shunaqa ekan. Kuchuk qizlar bilan yuriydi. Umuman farqi yo'q ekan u kuchuga. Ana shunaqa ekan. Mani jonim unaqa emaslar. Mani jonim stilistlar. Manga har kuni подарок, romantikalar qilib beradilar. Ha.